Heh. Juda ajoyib savol bo'lgan bu, xalqni ichida juda ommaviy narsa bu. Bismillahi va salatu vassalamu ala rasulillahi va ba'd. Bu o'rinda bu birodarlarimiz xafa bo'lishlikka hech o'rinsiz deb bilaman. Xafa bo'lishlikka o'rin yo'q. Nega deganingizda, hozir ularni boshlagan, ularni masalan o'ylab topgan yo'llarini, bular kanallari, o'zimiz til bilan aytganda, men ochgan kanalda sen ham yuribsan deydi. Xo'p, aytaylik, u ham yuryapti. Bu ham uni o'ylagan narsa, planlarini bu ham bajarib ketib qolyapti. Lekin natija nima bo'lyapti natijada? Bunga foyda kam bo'lyapti, lekin natijasi xalqqa arzon bo'lyapti. Xalqqa arzon bo'lyapti. Biz qoidani aytdik-ku, ommani foydasi xos kishining foydasidan muqaddam qilingan. Shu odam xursand bo'lsinki, shuni qilgan ishi bilan, shuni qilgan nimasi, o'ylab topgan narsasi bilan kimlardir qilib turib xalqqa arzon bo'lyapti. Oldin xalq masalan mana 10 so'mga sotib olar edi, endi 5 so'mga sotib olyapti. Butun xalq foydalanyapti shundan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlarki, agar bir odam bir daraxt ekib qo'ysa, o'sha daraxtdan qancha bir qushlar yeb foydalansa, unga sadaqa bo'laveradi deb turib. Shuning uchun ham tijorat qiluvchi odamni mujohidga tenglashtirilgan, chunki bu odam butun xalqni isloh qilishlikka harakat qiluvchi bo'lganligi uchun. Ammo faqatgina buni monopoliya qilib turib, men qilaman, bu kanalda men sotib olganman, o'sha uchun ham ulamolar monopoliya qilishlikda harom deyishgan. Monopoliya qilishlik bu zo'ravonlik bo'ladi. Butun hamma eshiklarni bekitib, faqatgina o'ziga eshik ochib qo'yishlik, boshqa odam bu narsadan foydalana olmaydi yoki buni kuch bilan to'xtatib qo'yib qilishligi, bu narsa xato bo'ladi. O'sha uchun bu birodarlar bir tomondan ularga ziyon, bu ziyon emas, foyda kam bo'lsa ham, bir tomondan foyda kam bo'lsa ham, lekin bir tomondan katta bir foyda bo'ladi, xalqqa arzonchilik bo'ladi. Arzonchilik bo'lsin degan gap bizning xalqimizda juda mashhur gap. Arzonchilik bo'lsin degan gap xalqimiz duosi bu. Ya'ni odamlarga to'kin sochinchilik bo'lsin, arzonchilik bo'lsin. Qancha konkurent ko'paysa, qancha unda munofis deydi arabchada, o'sha konkurent ko'paysa, shuncha darajada narxlar arzonga tushadi. Shariatning maqsadi shu o'zi. O'sha uchun ham Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Buxoriy rivoyat qilgan hadisda la yabi'u hadirun libadin. Ya'ni shaharda turib olgan odam sahrodan bir kishi molini olib kelsa, o'shani sotib bermasin degan. O'zi sotsin degan. Nima uchun shaharda turgan odam uni sotib bermasin? Chunki shahardagi odamning uyi bor, joyi bor. Narsani olib kelib qo'yatdan keyin olsang shuncha pul, bo'lmasa ket deydi. Ertaga ham sotaveradi, indam sotaveradi. Ammo qishloqdan olib kelgan odam kechgacha o'tirsa, u vodiyasiga, o'zining sahrosiga qaytib ketish kerak. Nima qilish kerak keyin? Iloji yo'q, sotib ketadi. Ko'targaniga berib ketadi. Gashti bozorida masalan asrdan keyin narxlar tashlaydi. Nima uchun tashlaydi? Odamlar uyiga ketish uchun. O'sha paytda chiqib olsangiz, masalan, narsalarni arzon olasiz. Shariatning maqsadi shu. Shariatning maqsadi bozor arzon bo'lsin. Nima bo'lsa ham mana savdogar foydalansin demaydi. Ammo kapitalistik tuzumda uni aksi, kapitalistda o'sha rasmoliylarni, haligi kapital egalarini foydasi o'ylanilgan. Ularni faqat o'sha banklar, katta-katta nimalar, sistema shularni foydasiga xizmat qiladi. Kimni xalqdan olinadigan o'sha foizlar xalqni qonini ichib buni yo'g'an qo'pol aytganda. Ana shu bilan ma'lum bir toifadagi odamlar boyiydi, xalq bo'lsa o'tirgani o'tirgan. Masalan Amerikada oling, Amerikaning iqtisodi shunaqangi kapitalistik tizimga qurilgan, rasmonlikka. Bu yerda masalan uylar ham hamma narsa taqsitga beriladi, taqsitga beriladi. Undan ijara to'laydi, nima to'laydi yoki o'zining sog'lik sug'urtalari bor. Xalqni shunaqangi o'tkazib tashlaganki, o'zi bilmagan holatda odamlar qul bo'lib qolgan. Katta-katta oylik oladi, lekin yetmaydi. Katta oylik olaveradi, yetmaydi. Ishlamasa qul bo'lib qoladi. Hatto bitta uyda yashalmaydi ham. Nega uyda yashalmaydi? Chunki juda katta to'lovlari bor. Uyni to'lovlari, o'sha kommunal xizmatlari juda katta-katta to'lov. Doktorga boradigan bo'lsa, juda katta to'lovlar qilib tashlangan odam o'z-o'zidan bir qulga, mehnatni quliga aylanib qoladi. Shariatning maqsadi bu emas. Shariatning maqsadi iloji boricha odamlar erkin savdo qilsin, bozorda arzonchilik bo'lsin, konkurentsiya bo'lsin, arzon bo'ladi. Ishlab chiqaruvchilar, men chiqargan mahsulotni siz ham chiqarsangiz, nega men chiqargan mahsulotni sen chiqaryapsan deyishga men haqqim yo'q. Chiqarsin u ham. Men undan ham ko'ra yaxshiroq qilib chiqaray. Qani, menday qilib chiqarsinchi? U mendan ham yaxshiroq qilib chiqarsa, qaddini ursin. Kim foydalanadi bu yerda? Xalq foydalanadi. Ya'ni narx tushib borib, oxiri haligi tijoratchilarni tili bilan aytganda mizir foydaga ishlaydi keyin. Mizir foyda. Bunday savdoga kiraman desangiz, borib Dubayga qarasangiz, narxi 100 dollarlik narsa O'zbekistonga borsangiz 101 dollarga sotyapti. Qaddini ursin savdogarlar, olib kelib siz qila olmaysiz bu ishni. 100 dollarlik narsani siz olib kelsangiz 110 dollarga tushadi. Qilmaysiz bu ishni keyin. Boshqa ish qilishga harakat qilasiz. O'ylaysiz, yugurasiz, yelasiz. Nimadan foyda bo'lsa, o'sha narsaga qilasiz. Shuning uchun o'zi qilayotgan ishini boshqa bir odam qilsa,
xullas ya'ni xafa bo'lmasin bu odam. Bu narsa xalqqa foydasi bor. Allohu a'lam.